Shamsiddin Vohidov ajoyib g'alabaga erishdi. Hozir biz uni to'g'ridan to'g'ri o'zidan ham bilib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalom. Shamsiddin, qalaysiz? Kayfiyatingiz zo'r. Ha, zo'r, rahmat. Ertaga mabodo kimdir sizni aytib qo'ysa, Sattorov chiqdi-da, Shamsiddin yutqizdi desa, xafa bo'lmaysiz. Men oldindan uzr so'rayapman. Vahidov Jahongir desa, men Vahidov yutqizdi desa, voy, Shamsiddinni shohi markazda edi, yutqizdi yo deb boya efirda aytib yubordi. Hozir qarayapman, 1-0 turibdi, yo qudratingdan deb turibdi. Xo'sh, Shamsiddin, bugungi o'yin og'ir kechganini bilaman. Eng qiziqarli, eng kerakli joylarni marhamat o'zingiz va raqibingiz kutmagan joylarni bo'lsa, marhamat do'stlarimizga ko'rsatsangiz. Qiziq joylarni hamma kutib turibdi-da. Debyut masalasi, misol uchun. Debyut ana Nemsoch aniq partiyasi. Kutganmidingiz? Men ko'rdim, o'yindan oldin tayyorgarlikda. Hop. Demak, C5. Bular uyda tururdi, to'g'rimi, tayyorgarlikda? Bu yaqinda bu Salim Salih bilan o'ynagandim, Sharja oxirgi turda. Uni bu partiyani ko'rdik, u 5 seller partiya, unga gap bo'lishi mumkinmi? Sonja bishirgandi, bitta feza out. Feza out. Demak, bu yangilik qilib keldi. Endi sir bo'lmasa aytib qo'ying. Farzand atori deb bilarmiz yo'qmi? Yo'q. Demak, yangilik. Yaxshi, yozib olamiz. Farzand atori. Nu slon 7 qo'shdim. Slon 3, slon 7, kon 5, kon f4 yetdi. Nu shu payt juda ham ko'p o'ylab qoldi. Men nimani o'ylayapti deb anaqa o'tirsam. Nimasasi? Nimasasi deb? Nimani o'ylayapsan deb? Nu kon f4 qo'yat qildi. What a move, dedim. Mənim üçün yaxşı qodmaz. Rolif etdi, filial. İkinci figurəni həm anaxıldı. Yo, biz məyli. Bunaqa şox bilən doğrusu, adam qorqadı. Lekin, real opqara edigən bəsə, işinəsi yoxdı. İşinəsi yox. Kəmədə niçəyə var məndə pay. Aha. Qarun qalı. H5. Oo. Lekin spotlar berish degan joyi ham bordi. H5 xo'p xato deyilyapti. U karol jo'lt, karol ashat qochmoqchiman. Mantiq oddiy. U ferz f4 shoh karol jo'ltdi, ferz g4ga lad f5. I uzoq muddat rux f5da zo'r turyapti. G4 yo'q, g4 yo'q. Ya'ni H5 yurishining maqsadi oddiy. O'shanaqa. Aha, fazin g4. Karol f7da. Mana shu joyda men qo'rqib boshladim-da. Yesmi, ismamchi. Kimdir meni qulog'imga keldi-da, vahiy deb yutqizdi dedi. Men aytdim, qan, obbo, shoh markazda edi debsam, hozir keyin bilyapman, Jahongir vahiy deb degan. Adashib ketibdi. Vahiy deb va vahiy debdi. Xo'p, keyinchi? D6 lad f7da. Nu qo'rqinchlikda mana men ot b5 da kompyuter ko'rsatayotganini ko'rdim-da. Oyey deb yubordim-da. Qarol f8. D7. Mana kompyuter tenglik ko'rsatyapti. Bu tenglikda ham. A men shpil. A, bu en shpilni ko'rsatgan. Bu plus 5 risk qilmish. Bu vaziyatni menimcha qutqarsa bo'ladi. Hech qanaqa qiyinchiliksiz. Nu fil g5. O'yindan keyin tahlil qildingizmi o'zingiz bilan? Yo. Turib ketdi. Ha, bo'lmaysiz. Nu fil g5. Ot f6. Urildi. Da. Mana buni xatoligini sezdingizmi yo'qmi birdaniga? Yoki oldingi hisobda? O'zi men ishonch komil edi o'sha paytsamga, o'z uchimga. Aha, demak u nima yurish qilishidan qat'iy nazar, natija o'zgarmas. Yaxshi. Deya, ferz yetdi. Nu, bo'l, bas. Aha, mana bu ferz yetdiga ladada bir xod bor. A, mana bunga tushib qolsak, lekin ana unda keyin mana shunaqasidan olib siqilishni berishimiz to'g'ri keladi. Nu ferz c5. Uzoqdan ko'rdingiz farzni c5da. Yo'q, na. Va shoh o'zini joyiga qaytib kelgandan keyin qaysidir ma'noda partiya tugayapti. Da. Nu o'yin bo'ldi. Tugadi, bas. Demak, o'yinda kulminatsiya joyi bu blef bilan, ya'ni ot urdi f7. Agarda qo'rqaydigan bir qaltiraydigan shaxmatchi bo'lsa, misol uchun men o'zimda aytayapman-da, unga qarshi o'tib ketishim mumkin edi. Ot f7 urgandan keyin ko'ziga bir qaradingizmi yo'qmi? Biz o'sha joyni videoda kelsamiz. Nima qilyapsan o'zi sen deganda? O'zini qanday tutdi? Tabiiy tutdimi yoki xuddi overn? Ot f7da bo'ldi. Bir soat o'yladim, kamida. Bir soat o'yladim. Bir soat o'yla. Ot f7da o'rayapti. Predka Aleksandr kimdir balkim bilmasligi mumkin, lekin bundan bir necha yil muqaddam, endi taxminan 1.5-2 yil oldin.
Yakubayev Nodirbekka qarshi shunaqangi bestseller partiya yaratgan edi farzandni qurbon qilib eski hind himoyasida. Shu figuralarni anaqa jertva qilishni juda yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi, mana shu joyini aytishimiz kerak. Juda ham yaxshi ko'radi. O'sha farzandni qurbon qilib yutgan partiyasi u qancha aylangan edi. Ya'ni raqib bekordan bekorga 2667 emas. Shu sababdan raqib jiddiy Shamsiddin ajoyib himoyaviy o'yin bilan bugungi partiyani ham qutqarib, chunki to'g'ri himoyalanish degan joyi ham bor va yutuqqa aylantirib uni olib ketibdi. Ajoyib Shamsiddin, xuddi shu tempda ketamiz. Bu o'yin uchun, tahlil uchun rahmat, bo'shashmanglar. Keyingi safar men aniqlik kiritishni boshlayman. Vahidovmi, Vohidovmi deb, chunki meni quloqimga kelib informatsiya aytishsa, men birdaniga aytishim to'g'ri kelyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Bosinglar. Rahmat. Sizlar bilan Vohidov Shamsiddin bo'ldi.